Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Bugun sizlar bilan birgalikda tez pishar makaronlar ishlab chiqarish uskunalarini ishlab chiqaruvchi zavodga sayohat uyushtiramiz. Tayyormisiz? Qani ketdik. But you got me tongue tied, yeah. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, o'rtacha odam yiliga 25 tadan 35 donagacha bo'lgan tez pishar lag'mon iste'mol qilar ekan. 36 millionlik O'zbekiston aholisi uchun jami yillik ko'rsatkich 1 milliard donani tashkil etadi. Hozir siz bilan birgalikda ko'rib chiqmoqchi bo'lgan ishlab chiqarish liniyamiz kuniga, ya'ni 8-10 soat mobaynida 80 ming dona tez pishar lapsha lag'monlar ishlab chiqarib bera oladi. Yoshlik vaqtlarimda eslayman, yoshligimizda non qilingandan keyin ortib qolingan xamirdan oyijonimiz bizga lapshalar pishirib berardilar. O'shanda ko'p ko'rardik, xamir tayyorlash uchun bizga un, suv, tuz va boshqa mahsulotlar kerak bo'lardi. Bu yerda ham xuddi shunday jarayon kechadi. Lapshani asosiy mahsuloti bu un va suv, to'g'rimi? Suvga esa boshqa ingrediyentlar qo'shilishi mumkin. Eng asosiysi tuz. Xo'p, tuz bilan suvni birinchi navbatda aralashtirib, bir jinsli suyuqlik hosil qilish uchun tanker kerak bo'ladi, maxsus idish. Tuz bilan aralashtirilgan suv maxsus nasos yordamida xamir tayyorlash uskunasining ichiga yo'naltiriladi. Yana yoshlik paytlarini eslaymiz. Uyda qanday xamir tayyorlanishini eslasangiz kerak. To'g'rining ichiga un va suvni aralashtiriladi va yaxshilab eziladi. Tovuq xamirni kerakli qattiqlikka olib kelguncha qo'llar charchab dabdaraga chiqib ketadi. Lekin bizda hech qanday xavotirga o'rin yo'q. Ushbu liniya uchun maxsus jihozlangan 200 kilogramlik katta mikser bor. We can come here. Ushbu mikserning ichida qudratli qo'llar to'xtovsiz xamirni aralashtirib beradi va uni bir jinsli kerakli qattiqlikka aylantirib beradi. Tayyor chiqqan xamirimiz esa yuqoriga yo'naltiriladi. Bizda bu yerda yana bitta boshqa mikser bor. Bu mikserning asosiy vazifasi u tayyor bo'lgan xamirni ma'lum belgilangan me'yorda keyingi bosqichga uzatib berishdan iborat. Ichini ko'rsatishga harakat qilaman hozir. Ushbu mikserning og'zi bu yerda joylashgan. Bundan chiqqan xamirimiz biz lag'mon lapsha ko'rinishiga keltirishimiz kerak bo'ladi. U lapsha ko'rinishiga keltiruvchi maxsus uskuna mavjud. Nargi zalda turibdi. Hozir birgalikda uni topamiz. Ketdik. Aylanma harakat qiluvchi mikserdan tushib kelayotgan xamirimiz ushbu uskuna ichiga yo'naltiriladi. Zavoddagi joy tanqisligi sababi bilan bu uskunalarni alohida joyga qo'yishgan, lekin ular ketma-ket joylanadi. Bu uskunaning o'rni o'g'ani uskunadan boshida turadi. Qanday ishlaydi desangiz, xamir ichiga yo'naltirilyapti. Ikkita barabarni ko'ryapsiz. Boshning ichida u ancha qalinroq bo'ladi va 7 bosqichdan o'tadi. Bu 7 bosqichdan o'tgani sari har bir bosqichda xamirning tarangligi va sifati cho'ziluvchanligi oshib boraveradi. Bu yernozda 1-2 bosqichni ko'rishingiz mumkin. Ushbu uskunalar joyi mana bu yerda bo'lishi kerak. Ikkinchi bosqich va 3-chi, 4-chi, 5-chi, 6-chi va 7-chi. 7 bosqichdan o'tgan uskunaga xamirimiz juda ham cho'ziluvchan va qattiq mazali bo'lib tayyorlanadi. 7 bosqichda xamirimiz cho'zilib, ezilib kelgandan keyin ushbu yerga kelganda uni qalinligi 1 mm yoki 1 mm dan sal qalinroq bo'ladi. Ushbu mayda tishlarni ko'ryapsizmi? Shu mayda tishlar orasidan o'tgandan keyin aynan biz biladigan shu rolton qalin ingichkaligidagi xamirlar kelib chiqadi. Va ushbu roliklar yordamida bir necha qismlarga ajratib beriladi. E'tibor bergan bo'lsangiz, roliklar soni bu yerda ko'p, sababi bu ustunaga buyurtma bergan mijozimiz ancha ingichka bo'lgan mahsulotlar ishlab chiqaradi. Agar sizning mahsulotingiz nisbatan kengroq bo'ladigan bo'lsa, bu yerda 2 ta yoki 3 ta rolik bo'lishi ham mumkin. Bir necha qismga ajratilgan lapshamiz ushbu uzun uskunaning ichiga kirib ketadi. Bu yerda lapsha bug' yordamida pishiriladi. Xo'p. Lapsha 3 marta uskunaning boshiga borib kelishga to'g'ri keladi. Birinchi navbatda lapsha tepaga ketyapti, ikkinchi qavatdan qaytib kelyapti va pastki qavatdan uskunaning oxirgi qismigacha kelyapti. Har bir pishirish uskunasidan lapshamiz chiqib kelyapti va bu yerda ikkita maxsus parrak joylashgan bo'ladi. Bittasini hali o'rnidan chiqib ulgurishmabdi. Uni joyi yuqorida, bunisining esa pastda. Va ma'lum miqdorda sovitilgan lapshamiz keyingi bosqichga o'tyapti. Nimaga deb o'ylaysiz? Biz uni 2 qavat qilib ishlov beramiz. Bu yerda maxsus pichoq bor. Pichoq ham kesadi, ham lapshani 2 qavat qilib beradi. Kesilgan lapsha esa maxsus yostiqchalarning ustiga yiqilib tushadi. Bu yostiqchalar rezinadan ishlangan.
keyingi bosqichda konveyer uni ushbu katakchalarning ichiga joylab beradi va ular qovurish qozonining ichiga qarab harakatlanadi. Qovurish qozoni uzunligi taxminan 7 metrcha yog' ushbu tankerdan, ushbu idishdan maxsus filtr orqali ichkariga yo'naltiriladi. Albatta, adashmadingiz, bizning yog' idishimiz 304 markali po'latdan ishlangan. Qovurilib pishib kelgan lapshamiz keyingi bosqichga tomon harakatlanadi va keyingi bosqich bu yerda emas. Ishlab chiqarish liniyasining davomi keyingi ustaxonada joylashgan. Endigina qovurilib pishgan lapshamiz qarshingizdagi uskuna yordamida sovitiladi. Uskunaning uzunligi ancha uzun, adashmasak 12 metrcha kelsa kerak. Sovutish kabinasida maxsus darchalar orqali ichini kuzatish ham mumkin, va shu darchalarni ochib ko'rish ham mumkin bo'ladi. Uzoq masofani bosib kelgan lapshamiz maxsus stolning ustiga tap etib tushadi-yu, ovuschalar orqali keyingi bosqichga, ya'ni konveyerlarga o'tadi. Ushbu konveyerlar nima uchun ilon shaklida qiyshiq qilib yasalganini bilasizmi? Bilimdon va sinchkov muxlislarimiz uchun ham savol topildi. Agar siz ushbu konveyerlar nimaga S shaklida, ya'ni ilon shaklida qayrib ishlanganini javobini bilsangiz, uni kommentariyga yozib qoldiring. To'g'ri javob egasiga 200 ming so'mlik voucher taqdim etamiz. Bu voucher bilan siz Toshkentdagi eng yaxshi restoranlarning birida mazza qilib kechki ovqat tanovul qilishingiz mumkin. Uzoq masofani bosib o'tgan lapshamiz va nihoyat qadoqlash bosqichiga yetib kelyapti. Yuring endi qadoqlash uskunalarini narigi zaldan borib qidiramiz. Mana sizga o'sha qadoqlash uskunalari, ular yashiklarning ichida yuklash uchun allaqachon tayyor holatga keltirib qo'yilgan. Afsus, ularni ochib sizga ko'rsatishga hozir sharoitimiz yo'q, lekin maxsus lavhalar yordamida ekraningizda hozir ko'rishingiz mumkin qanday ishlashini. Ba'zi bir uskunalarni allaqachon yuklash uchun tayyorlab qo'yishibdi. Yog' isitish uskunasi, bu boiler, ya'ni suvni tanlab beradigan katta qurilma, 2 tonnaligi bu. 80 mingtalik ishlab chiqarish liniyasi uchun 2 tonnaligi mos keladi. Nargisi bo'lsa, yog' qozoni, yog' bochkasi. Zavodda juda ham yaxshi maosh berishar ekan, shartli ishga kirib olsam ekan. Ishlab chiqarish liniyasi to'liq avtomat tizimda ishlaydi. Buni bizga ushbu kompyuter elektr tizimi ta'minlab beradi. Kompyuter tizimi sensorli ekran, buni bemalol bosish orqali boshqarish mumkin. Va keling, ishlarini sifatini ko'ramiz. Qanday brendlardan ishlangan ekan. Ushbu brendni taniysizlar, Mitsubishi desa ko'z oldimizga sport tanlab gavdalanadi, lekin bu faqat sportlar emas, boshqa elektr tizimlari ham ishlab chiqarishar ekan. Bular Schneider tizimlari, yana Mitsubishi. Nimaga endi Ferrari yo'q? Ferrari boshqasining ichida bo'lsa kerak. Hurmatli do'stlar, bugungi sayohatimiz nisbatan qisqaroq bo'ldi. Umid qilamizki, siz uchun foydali bo'lgan ma'lumotlar taqdim eta oldik. Agar ushbu turdagi ishlab chiqarish liniyalariga qiziqish uyg'ongan bo'lsa, bizga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Kontaktlarimiz quyida joylashgan. Bizga Telegram yoki WhatsApp orqali yoki to'g'ridan-to'g'ri qo'ng'iroq orqali bog'lanishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Ko'rishguncha.